Assalomu alaykum. Hozirda bizlar stream vaqtida lobby ochib, bolalar bilan birgalikda o'yin o'ynayapmiz. Bu yerda men odamlarni tinchlatishga harakat qilyapman, lekin ko'pchilik o'yinchilar o'zini bilganidan qolmayapti. O'zbek auditoriyasida bizlar bunaqa o'yinlarni qanchalik o'xshatishga harakat qilmasak ham, o'yinchilar bir-birini o'ldirib va meni ham o'ldirib lobbini qayta o'tishimizga majbur qilyaptilar, lekin bizlar chidaymiz. Qanchagacha bizlarga, qancha marotabagacha o'xshaydi va birgalikda hozir ko'ramiz. Bu lobbida asosan sport zal ichida kirib, bagidan qochib, trik qolib, UC yutib olish imkoniyati bor edi, lekin mana shunaqa holat bo'libdi. Boshqa videolarni hozir ko'ramiz, ya'ni boshqa kadrga o'tamiz. Bu safar men tezroq boshladim, chunki odamlar bir-birini otmaydi. Tezroq boshlasak, albatta o'yinni oxirigacha tugatishimiz mumkin deb o'yladim, lekin afsuslar bo'lsinki, yana meni o'ldirishdi. Bu safar ham meni o'ldirishdi. Hozir 3-chi marotaba harakat qilib ko'ramiz. Hozir ahramonlarga vazifa shunaqa tushdi. Ya'ni men berdim. Tashqari eshiklarni yana mashinalar olib kelib, maksimal darajada yopib va himoyani ozgina yaxshiroq bo'lishini xohlagan edim. Mana ko'rishingiz mumkin, bolalar olib kirmoqda. O'xshaydi deb o'ylayman. Albatta, like bosib, obuna bo'lishni esdan chiqmasin. Ozgina reklama. Dominator akajon. Okay. Men bitta kanalga pul to'lab qo'yuvdim-da. Oz aldan qoldim. UC bermayapti. Qaysi kanal maslahat berasiz? Anavi bor, Xolion UC bor-ku, Xolion UC. Tezda ishonchli to'lab berib beradilar. Ha, sizlar UC problemasimi? Sizlar hozir videoni ko'ryapsizlarmi? Ha, okay, tashlab. Aha. Shu videoni opisaniyasida bizada silka bor, Telegram silka, bemalol kirib, adminlarimizga bog'lanib, UC olishlaringiz mumkin lekin. Voy, akajon, katta rahmat. Давайте, bolalar, men kirib oldim. Endi qochamiz, bolalar. Давайте, 1 2 3. Давай, boshlandi. Zaruba boshlandi. Tepadagilar pastga tushinglar. Sizlar oyda o'yin qoidasini buzasizlar. Tepadagilar pastga tushamiz. Tepadagilar pastga tushamiz. Давайте. Hamma pastga tushsin. Pastga tushing, pastga tushing. Alo. SKS pastga tushing. Mana buni o'ldiringlar, mana bu ikkitani o'ldiringlar, bolalar. Buni qara, mana pretel qo'yibdi, bolalar. Mana buni o'ldiringlar, Teddy mana buni o'ldiringlar, qo'lida qurol bor. David bo'lganlarni ahronalar o'ldiringlar. David bo'lganlar, nok bo'lganlarni David deyapman. Nok bo'lganlarni ahronalar o'ldirib qo'yinglar. Ahronalar, iltimos, qurol siz odamlardan olinglar, quroldi. Ana granata ketdi, o'ra yana birinchi boshda. Lemash arjan topsanchi ketardim, hozir granata otdi. Eh, Joqa yana otdi. Yana Joqani kirgizdingmi? O'sha Joqami yana? Boshqa Joqami? Masha, shu edi. Mana yana Joqa, mana Joqa. Mana. Chumo, o'ch. Hozir turjamdan o'chiraman hozir. O'z suti. Ya yomon g'alamiz bo'lar ekan, bor. Mabni o'ldiringlar, mana bu. Kimga kerak? Mana o'ldirish yo'q, sham. Mana o'ldir mabni. SKS'ni oldi. Isharga ketsam oldi. Qaraylar, granata bilan. Tepaga tushib yurganlarni o'ldiringlar. Sal qancha pastga tushib ham yuribsiz, buni qaraylar. Ma bu yerda shuncha harakat qilyapti bolalar bor-da, qara.
buni qara, buni qara, buni qara. Olovni kim tashadi, buni qara, hamma o'ylayapti. Baribir bittaga beraman hozir, ana shu yerda hozir bir kishiga UC beraman. Shuncha odamlar qoidani buzyapti, to'g'ri, lekin bir kishi baribir UC oladi. Qaysi halol o'ynagan o'yinchi oladi, bor-ku. Voy, shaxh bo'ldi. Qo'y shark ekanda bittasi. Yo, shaxni bo'ldi, shaxh bo'ldi. Bitara, qadar o'g'lar. Mani o'ldirsa lekin bermayman. Davay, aqronlar eshik oldida turinglar, mani o'ldirmasin. Voy. Voy. David qil, mani David qil. Buni qarayman, halol o'ynayotganlar juda ham ko'pdi. Buni qara, qamaza qilib sakrab yuribdi. Bitta qog'ovilon keling, mana bu bitta odam kelsa. Dilhayot, dilhayot yordam ber, Mirfozilga yordam ber, dilhayot. Mashina o'ldiringlar mana bu yerda. Ikkitasi ham nokbeldi ko'targanda esingdami? Mirfozilni, Mirfozilni ko'tar. Buni qara, qanaqa yozib bo'lgan. Ko'rmayapsizlar. Mamki, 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 keldim. Qo'tortda 4-chi. Mana qara, telefonlar. Sizlar istamasiz. Ey, mashinani, mashinaga o'tirganni o'ldiramiz hozir. 1, 2, mashinaga o'tirgan o'lasiz hozir. 1. Ey, man emas. Man nima tepagini? Jinnimisiz? Man uni otaman deb mani otib qo'ydi. Buni qara, Entini kiribdimi? Entini shu yerda ekan. Men. Yo, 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 mashinani ber menga. Ahrana, eshik oldida tur. Ahrana, ahrana, eshik oldida tur, hozir kirmasan hech kim. Ber bu yoqqa. Dilhayot ber. Boshlaymiz, dalish. Buni qara, qanaqa ko'rinmas odam. Buni qara, o'lmaydi, buni qara. Temir. Mana bu yerda kirgan odamlarni qo'yma, mana bu eshikdan kiryaptimi, nimadan kiryapti bu odam? Sani komandang bormi biron kishi? Sani komandang bormi bironta? Hammasi o'ldi. Kim gapdi? Sharqga aytyapman, sharq bizlarni yonimizda. Oxirgi o'yinchi qoldi, oxirgi, oxirgi sanoqli o'yinchilar qoldi. Sanoqli o'yinchilar qoldi. Mana o'ting, o'ting, bor, yuguringlar, yuguringlar. Sanoqli o'yinchilar qoldi va mana mashinam portlayapti. Mana jabimiz bittasi yaxshi bo'ldi. Olamakam. O'lmaydi bu temirdan. Hozir shu yerda o'tiraversangiz, sizni otib qo'yadi hozir. Hozir otib qo'yadi. Yo'qsan, mashinangiz portlab ketadi. Ha, bo'ldi, ketdi, karol. Karol, xato qildi. Nechta qoldi? 3 kishi qoldi. Entini qoldi, entini. A, davay, qochamiz bular. Manyakdan qochamiz, manyak jinnisi. Voy, killer. Mana. Oy! Uni qara, uni qara, bir kishi. Legenda. Xo'p, Shahriyor, Izzat, Shahriyor, Izzat, mana yo'q, o'ldirma, o'ldirma, gaplashamiz qolib, gaplashamiz. G'olibimiz aniqlandi. DJ, ozgina muzikani pasaytiring. Mirfozilni nok ber, nok ber. Nok berib qo'y. O'timan. Bir kishini nok ber, bir kishini nok berib qo'y. Qo'ling bilan, qo'l bilan, qo'ling bilan. Mana oting. Nomingni, ismingizni ko'raylik. Entiniga o'xshar ekan. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'l, old boy. Uy, old boy. Ay, krasavchik old boy. Tak, mikrofoningizni yoqing, old boy. Mikrofoningizni yoqish, yoqishingiz kerak. Tak. Xo'p, yoqyapman. Yoqdim, brat. Zo'r, zo'r, krasava, krasava. Siz chotki, bu kishi qaraymiz. Navi old boy. Navi old boy xato qilmadimi? Navi old boy xato qildimi yo'qmi? Yo'q, bo'lsa kerak, yuruvdilar mashdi. Agarda bu videoni kim ko'rayotgan bo'lsa, streamdan tashqari bu videoni alohida ko'rayotgan bo'lsalaringiz, Navi old boy yutdilar. Bu streamdan olayotgan lavha, ya'ni zaps bo'lgan video, albatta Navi old boy yutdilar. Tak, Navi old boy o'z so'zlaringizni o'yindan aytib bering. Aytib bering. Balkim xato qilmadi deb yo'q deyishotgan. To'g'risini ayting. O'yin zo'r. Gap yo'q, lekin zo'r o'yin. Yo'q, qarang. Hech kimni o'ldirmadingizmi? Yo'q, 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 0 ta kill, brat. 0 ta kill. Screenshot qo'ling Telegramdan tashlang. Yutdi, halol. Yo'q, yo'q, halol deyapti-yu. Bizda nabuldatlar bor, Izzat bor, nabuldatlar. Ko'p bo'llar bor nabuldatlar. Yo'q, lekin u bo'y mashdi yuruvdilar yonimizda.
0 ta kel. O'yin uchun rahmat, o'yin zo'r o'tdi. O'yin uchun gap yo'q. Aha. Perelitsa qiling. Balan-balan gapiring. Balan-balan gapiring. Menga omad brat gap yo'q. Zo'r. Yutdingiz endi kam bo'lsa ham, kam bo'lsa ham YouTube yutib oldingiz. Yutib olishni xohlasa. Va mana bunaqa bizlarni, va bizlarni mana bunaqa o'ldiradi. Hech qisi yo'q, navi oldi bo'l, baribir suv beramiz. Nurbek, siz baribir videoga tushib qoldingiz. Yana xuddi shunaqa. Yana xuddi shunaqa, albatta siz videolarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, stream vaqtlarida kirib, har doim har kuni 18:00 da O'zbekiston vaqti bilan streamga kirasizlar. Streamga kirasizlar albatta. Hozir bu videoni albatta sizlar streamdan tashqari yana YouTube kanalimga ko'ryapsizlar. Olam aka uramiz. Voy o'xshamadi. Voy voy voy. Kristof o'zayap qiyda ekan. Qaraymiz bolalar. Navi Oldboy halol yutdi. Hozir UC'ni tashab beramiz. Navi Oldboy degan o'yinchimizga UC'larini tashab beramiz. Endi kam bo'lsa ham albatta ko'p o'rniga ko'radilar albatta. Juda ham chiroyli bo'ldi deb o'ylayman. Albatta sizlar shunaqa UC'lar yutib olishni xohlasangiz, bizani albatta streamlarimizga qatnashasizlar. Bu videoga albatta like bo'lsamiz. 10000 ta like bo'lsa, 10000 ta like bo'lsa, xuddi shunaqa va ko'proq pulga, ko'proq UC'ga qilishga harakat qilamiz. Ya'ni ko'proq UC tashab albatta bunaqa videolarni o'tkazishga harakat qilaveramiz. Hammaga kattakon rahmat bolalar. Hammaga kattakon rahmat va boshqa videolarni ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Bizani o'ldirishyapti. Yomon ahvol, vaziyat yomon og'ir va jalba tashlayman. O'ylashim bo'yicha juda ham zo'r o'tdi lobby. Sizlarga albatta yoqgan bo'lsa, o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozishni unutmanglar. Nimaga deganda, shu kommentariyangizga qarab keyingi videoni o'ylab kelishib chiqaramiz. Hammaga kattakon rahmat. Manamcha chiroyli lobby bo'ldi. Manamcha chiroyli o'yin bo'ldi. Hamma-hammaga rahmat kattakon. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr. Yo, bo'lmaydi, bo'lmaydi, to'xtadi. Agarda video to'xtay, to'xta, men buni qilaman. Agarda video sizlarga albatta yoqgan bo'lsa, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Top 1 ni oldik. Rahmat hammaga.